Assalomu alaykum, hurmatli Bio News YouTube kanalimiz obunachilari, hurmatli obunachilar. Bugun Xudo xohlasa joy to'yda xizmatdamiz. Bir bozor ofi paxtacha aholi manzilidamiz. Assalomu alaykum. Pishdimi? Pishdi, keling oshga. Oshga keling. Oshga keling. To'y palov. To'y palov. Polat aka, salom aytaman. Oo, yoshimiz qolaysiz. To'yni go'shi. Qarlarni butoq yermaring. Tez olib bor. Yeb o'tib turdi. Ey, Shoketjon, qarlarni ber. Tushunaman. Ova. Qara, nima bo'lyapti? Bo'ldi. Thank you.
Sen ne yaptın?